Доставка miz, xudo xohlasa, Bag'at tumanida bo'ladi. Narxi 5 million 50 ming bo'ldi. Videoni ko'rib tursangizlar, 5 million 50 ichidan olib kelganini tushuntiramiz. Ketdik kerak. Shkafimiz MDF shkafining shoh brenddan, MDF dan ishlangan, fasadlari dahshati bo'ladi. Так, Ining Baby электронный belanchakimiz, Ining Baby электронный belanchakimiz ichini matraslari bor, eldan oshsa спальня ga qo'shiladi. Bo'ylari baland past bo'ladi, pulti bor, Bluetooth ulasa bo'ladi, qo'shiqlari bor, o'zini ish qilib универсальный lyuks narsa hisoblanadi. Так, bu beshikimiz Xiva beshik. Ustini turlaridan qaranglar, ichini paxtalari oppoq, ichini to'shaklari ikki qator, yuvak sumak hamma narsasi ichida bo'ladi. Do'konga kelsangizlar, oqi deysizlarmi, молочный, yashil, ko'k, farqi yo'q. Xohlagan цвет laringizdan taxlab beramiz. Так, beshikni vanna набор imiz, vanna набор imizdan ichida yuvintirganda gizadon shapkasigacha bor. Сетка, горшок, паршок uvajlardan muammo yo'q. Так, ходунок imiz, ходунок imiz ham bo'ylari baland past bo'ladi, hamma oqining zo'ridan beramiz. Bu oddiy ko'rsangani bilan sifatli damir ходунок hisoblanadi. Ko'p klientlarimiz buni oddiy deb o'ylaydi ekan. Do'konga kelsangizlar, farqini tushuntirib beramiz. Bekordan bekor buni tavsiya qilmaymiz axir. Kelganda ko'rib olasizlar. Так, чемодан коляска miz, balonlar, rezinka, amortizatorlari bor, ruchkasi elda orqaga o'tib qaytadi. Qishga yozga mo'ljallangan 4 fasli. Kichkina transformer bo'lib yengiladi. Firmasi ham Teknumdan. Bu komplekt ichida bo'ladi. Стульчик imiz Starjoy стульчик, ham качеля, ham stol bo'ladi. Качеля degani ham moqqa aytganimdek hangilchak, sarinjoq, качеля har xil tilda aytilishi mumkin. Endi kim nechuk tushunadi, o'zi biladi yana. Так, ham stol bo'ladi. Общий narxini kelsak, общий narxi 5 million 50, доставка si, подарка si, bonuslari ichida bo'ladi. Keyin endi naqd pul ham sotib turibmiz. Ko'p insonlar bo'lib to'lasha bormi deydi. Bo'lib to'lash ham beramiz, naqd pul ham beramiz. Do'konga kelsangizlar, bo'lib to'lasha olish uchun do'konga kelib, narsa tekshiradigan vaziyatlar bor, pasport plastik bilan kelasizlar, tekshirib ko'rib beradigan bo'lsa beramiz. А так naqd pul ham xohlasangizlar bo'lib to'lasha olsangizlar ham bo'ladi. Bu klientimiz naqd pul olgan. Pullari naqd. Доставка si ichida. Bu доставка miz, xudo xohlasa, Bag'at tumanidan. Hammaga nasib etsin. Teda nomer qo'yaman, telefon aytinglar, manzilni tushuntiramiz.